Manchester Cityda katta o'zgarish va bu o'zgarish Abduqodir Husanov uchun xavfli bo'lishi mumkin. U asosiy tarkibda qola oladimi? Ha do'stlar, Cityda yangi davr boshlandi. Guardiola ketdi va hamma narsa o'zgardi. Endi jamoani Enzo Maresca boshqaradi. Bu degani yangi taktika, yangi talab va eng muhimi yangi tanlov. Avval asosiy tarkibda bo'lgan futbolchilar ham endi o'z joyi uchun kurashga to'g'ri keladi. Abduqodir Husanov ham jamoaga qaytdi va mashg'ulotlarni boshladi. O'tgan mavsumda u kuchli o'yin ko'rsatib, himoyada muhim figuraga aylangan edi. Lekin endi bitta savol bor. Enzo Maresca Husanovga ishonadimi? Chunki yangi murabbiy har doim o'z futbolchilarini tanlaydi. Aynan shu yerda Husanov uchun eng og'ir katta sinov boshlanyapti. Yaqinda City Osiyo turniriga chiqadi. Inter Atletico yulduzlariga qarshi o'yinlar bo'ladi. Bu o'yinlar oddiy o'rtoqlik emas, bu tarkib uchun sinov. Husanov asosiy tarkibni saqlab qola oladimi yoki yangi murabbiy uni zaxiraga o'tkazadimi? Fikringizni yozing, like bosing, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmang.